Ko'rdik. Sog' bo'ling. Rahmat, Allohga shukr. Mavzuyimiz Nimadan boshlaymiz? Ayron endi o'zi bir o'ylab qarasak, siz bilan bizda nima tafovutimiz, nima ixtilof ketadigan joyimiz bor deb o'yladim. Manimcha bu yoqda hozir ikki o'rtada bir tushunmovchilikdan boshqa narsa yo'q. Chunki man siz bilan fikriy qarama qarshi bo'lgan joyimni o'zi yo'q avvalo bu. Ya'niki masalan, kimdir o'ylashi mumkin, o'sha tirik kitob masalasi bo'yicha. Man sizni tirik kitob masalasi bo'yicha fikrlaringizni aynan post qilib aytib o'tirmaganman, lekin jonli efir davomida o'zimni obunachilarimga aytganman. Abu Muxtor endi fikrga nima deysiz deyishgan. Obunachilarim masalan tasdiqlashi mumkin. Shu guvohi bo'lganlar aytgan Abu Muxtor Aliyni fikrida haqiqatda asosiy ilmiy raddiya, uni hurmat qilamiz. Bunga man hech qanaqa e'tirozim yo'q deb ta'kidlab kelganman. O'sha ba'zi bir mayichi, o'sha boshqa joyda haqiqatda bir qanaqadir xato masala bo'lsa kerak, chunki Ibn Sino unaqa odam emas deb taxminan aytganman. Endi u bo'yicha ilmim yo'qligi bo'yicha aralashib o'tirmaganman. Endi mani e'tirozim biz o'sha videoda ham aynan Vayner bolalarga qaratilgan edi. Endi ko'rgan bo'lsangiz, avvaliga bittasi chiqdi, undan keyingilar undan battar qilib chiqdi, uni kasalligini masxara qilib, man o'shanga chidolmasdan chiqqan joyim edi. Lekin siz videoni oldingizda e'tiroz bildiryapsiz. Vaholanki, man sizni pozitsiyangizni bu borada qo'llab-quvvatlab turibman-da. Man shunga keyin hayron qoldim. Man bu odamni o'zi hurmat qilib, qo'llab-quvvatlab turibman pozitsiyasini. Hozir bu yoqda sal tushunmovchilik bo'lyapti dedim. O'sha uchun man o'zim tarafimdan, siz o'zingiz tarafingizdan qanaqadir fikr bildirish bo'ldi. Yaxshisi, yuzma-yuz gaplashib olaylik, bu masalani do'stona hal qilgan ma'qul. Keldim man to'g'risi. Chunki siz bilan mani fikriy hozir o'ylab qarasam, qarama-qarshilik joyim yo'q. Aslida bir qaysidir fikringizga qanaqadir raddiya uchun ham, boshqa uchun ham kelganim yo'q. Siz bilan o'rtamizda muloqot taxminan 2-3 marta bo'ldi, to'g'rimi? Bir marta oldin bo'lgan. Bo'ldi. Undan keyin shu siz haqingizda man o'zim alohida, man haqimda siz o'zingiz alohida gapirgan joylaringiz bor. Meni siz bilan bo'lgan mana shu munosabatimda biror dona haqorat ko'rdingizmi? Endi u bir eslasangiz, birinchi nimamizda, bahsimizda o'sha paytda endi umumiy qilib bular sharafsiz, boshqa degandingiz. Aynan shu narsa man o'zimga, shaxsiyatimga tekkanligi uchun man ham jahl ustida o'sha payt video qilganimni eslayman aniq. Kim mana u Moshinimni ichida yarim kecha bo'lgan, ha, o'zi. Devona haqgo'yimi yo sizni o'zingizni aytyapmanmi? Yo'q, o'sha yo'q. Devona haqgo'y o'zi, man o'sha masala bo'yicha mana aytaman. Bu yoqda bir elchi sifatida kelganman sizni oldingizga, ya'ni kim ikki o'rtani bir yarashtirish masalasida. Ya'ni kim man u loyihadagilarni ham bilaman, shuning uchun qo'yinglar, anaqa urushib, tortishib o'tirgan kerak emas. Dushmanlarimiz umumiy, do'stlarimiz umumiy. Nima keragi bor hozir ikkalamiz o'zimizcha ixtilof qilib dedimda. O'zi man sizni oldingizga bir ular bilan yarashtirishga borganim, mani maqsadim ularni sizga nisbatan fikri unaqa buzg'unchi fikri yo'q. Masalan, ba'zi bir fikrlaringizga e'tiroz bildirishi mumkin, lekin umumiy ma'noda qarshi emas degan ma'noda borgan. Endi sal tushunmovchilik bo'lib ketdi o'sha o'rtada, bahsga aylanib ketdi bu narsa. O'shanda sizga esingizda bo'lsa savol berdim, u yerda o'qib berdim mana haqimda yozgan gaplarimni. Devona haqgo'y degan profil bizni adminlarimizdan kimdir unga aloqaga chiqqan, o'zboshimchalik qilib gaplashgan. Endi u go'yoki Abror Muxtor Ali yuboryapti bizga deb o'ylagan. Men haqimda yaxshi fikrlarni qo'yib yurardi. Bir kishi meni yaxshi fikrlar deb qo'llab-quvvatlasa, u xato qilsa ham ko'z yumib ketishni o'rmasdi endi. Endi bilasizmi, Jakuy Tezak degan bitta Голубой parvar personaj bor edi. Hozir qamaldi u, menimcha ertaga hukm o'qiladi. O'shani tarafini olib u 100% haqorat qilib kontentlar qilgan. Onangni deb o'sha tut qilinadigan narsani ochiqchasiga. Nimaga desa ushlamaydi deb o'ylagan. Haqiqatda biz O'zbekistonda unga samosud qila olmaymizki. Qonunchilik borki. Samosud qilaman degan odamlarga ham yo'q qilmalaring deb qaytaramanki unga. Lekin o'sha haqorati man o'zimga teng olib javob berishim kerak bo'lgan gap emas u. O'sha devona haqgo'y seni onangni mana shunaqa qilyapti, san javob bera olmaysan deb yozyapti. Ya'ni nimaga javob berishim kerak man? Endi shuni so'radim sizdan. Yo bu yerda boshqa narsa dedingiz. O'sha muloqotlarimizni natijasida siz bilan bo'lgan, sizga прямой, to'g'ridan to'g'ri yoki jargon til bilan aytganda sizni haqorat qildimmi man biror marta? Yo'q. Undan kuzatmadingiz a? Meni Abror Muxtor Ali haqorat qiladi degan odamlarni hammasini ham olib kelib o'tkazib qo'ying, isbotlab berolmaydi. Man haqorat qilmayman. Haqorat qilgan odamga javob qaytarishim mumkin. Bu meni zaifligimdir, meni prinsipimdir balki. Meni haqorat qilgan odamga javob qaytaraman. Natija nima bo'ladi? Haqorat qilgan odam haqoratini kesib tashlaydi, menikini qo'yadi. Endi siz bilan bo'lgan muloqotimizda siz meni haqorat qildingizmi yo tanqid qildingizmi? Qaysi jarayonda? Ya'ni birinchi Qaysi jarayon bo'lishi? Mana shu suhbat hammasida Yo'q. haqorat qilmadingiz a? Yo'q. Endi uni man nima uchun shunaqangi xotirjam turib suhbatda ham aytyapman, hozir ham aytyapman. U eshak deb o'zini eshak deb o'ylagan ot uchyapti deb shu suhbatimizdan keyin post qo'yishingiz, orqasidan mashhur shayxni shogirdi eshak o'rmonga borib mulla bo'ldi, kitob yuklatilgan eshak deyishingiz haqorat menimcha. Bu diyonat yuzasidan. Qonun oldida borib, sudga borib, mahkamaga uchrasangiz, mahkama yo seni aytmayapti-ku deydi, to'g'ri. Lekin man musulmon odamman, undan tashqari erkakman man. Gapimga javob berib kelganman. Xato qilib qo'ygan bo'lsa aytganman. Bizni suhbatimizda mana shu, agar siz haqorat emas desangiz, bo'ldi, to'xtadi. Bo'pti, haqorat emas ekan u. Kim nimani nomlagan bo'lsa, o'sha nom qoldi. Yo haqorat qilganman desangiz, ya'ni vijdonan olganda, bizni suhbatimizda kim haqorat qilgan bo'lyapti birinchi? Umuman olib qaraganda o'sha paytda, masalan, sizni mani jahlim chiqargan narsa o'sha mani ovozim o'chirib qo'yildi jonli suhbat jarayonida. Keyin nimadir dedingiz, mani esimga qolgani, aniq endi hozir to'liq nimasi yo'q. Xullas, mana bular mana shunaqa sharafsiz dedingizmi, aniq bilmayman. Nima o'sha payt честь imga tekkan narsa shu bo'ldi nomusimga. Shu bo'yicha men o'zim fikrimni bildirdim, jahl ustida. Undan keyin siz bilan qanaqadir bir haqoratli yoki shaxsiyatga tegadigan masalalar ham bo'lmadi. Keyin mani masalam haqida keladigan bo'lsak, u aynan kimgadir qaratilgan emas. Man o'zim bo'yicha yana alohida storiyada izoh berib o'tdim. Bu deylik. Bo'ldi, mavzuni yopdik. Bo'ldi. Ha, bu endi Bu siz o'zingizni oqlagan sari, ma'noda. o'zingizni oqlagan sari sizni, ya'ni qiymatingiz bilinib boraveradi. Erkak kishi bir gapni gapiradi-yu, keyin aslida uni asli ma'nosi manaqa edi desa, uni biroz rujulatiga putur yetadi. Hozir sen gapirmang deyotganim borgan sari ya'ni o'zingizni qadrsizlantirib qo'yasiz. Uni 100% odamlar bilib turibdi. Mashhur shayx O'zbekistonda bitta. Mashhur shayxni shogirdlaridan bittasi manman. Siz bilan bahs qilib turibman. Siz o'sha gapingizni hozir aylantirishga harakat qilyapsiz. Menda unaqa narsa yo'qda, farqimiz shunaqa. Yo'q, bunaqa Tanqid bilan- badiiy adabiyotni tushunasiz. Bir gapingizni bo'ldim. Bu badiiy adabiyot nazaridan bu oddiy masala. Uni kimgadir yo'yishni o'zi bir xato. Masalan, deylik, man shu siz bilan suhbatimizdan keyin umuman qanaqadir bir eshak haqida masala aytsam, u aynan kimgadir qaratilgan bo'lib qolmaydi. Man o'zimni ijodiy yo'nalishim shunaqa. Oldingilarni kuzatsangiz, man masal bilan mana shunaqa o'zim yo'nalishim bor, qanaqadir qora yumor, boshqa boshqa qilaman. Man u bo'yicha boshdan ham shunaqa izoh berganman, и hozir ham shunaqa deyapman. Agar man boshda u Ya, bo'yicha aynan kimgadir qaratilgan deb turib, hozir sizni oldingizga kelib, yo'q, bunaqa emas desam, u paytda man ikki xil bo'ladi. U paytda man qadrimga Yo, man tushunaman sizni. Hozir O'zbekiston qonunchiligida kimgadir atalganligi aniq bo'lib qolsa, u yerda siz yo ma'muriy, yo jinoiy javobgarlikka tortilib ketasiz. Bu yerda biz yuridik tomondan aqllimanman, man masal gapirdim deb chiqib ketish uchun gap bo'lyapti xolos. Biz siz bilan yuridik masalani gaplashmayapmiz. Biz erkakmiz. Yana qaytib aytyapman. Biz gapimizga javob berib kelganmiz. Biz ayollarga o'xshab kinoya bilan gapirmaymiz. Agar qarshimizda turgan odam bilan tashlashadigan bo'lsak, misol uchun, to'g'ridan to'g'ri aytib qo'yaveramiz. O'zi bir kishi meni eshak desa, u menga savobini beradi. Meni e'tiqodim bor. Qiyomatda so'raladi undan. Oxiratga iymoni bor odam bo'lsa, Alloh taolo uni turg'izib so'raydi. Men inson qilib yaratgan edim. Sen nimaga meni yaratganni eshak deyapsan deydi. Bu o'sha so'kilgan, haqorat qilingan odamga ajr. Men bundan hech qanaqa. Ya'ni xafa ham emasman, xafa bo'lmayman, chunki eshak emasmanki. Endi man aytamanki, meni o'sha kommentlarda hammasi meni tag qilishyapti, birortasini o'chirmagansiz. Man aytamanki, meni e'tiqodimda shu narsa bor. Mana hozir madaniyat gaplashyapmiz, madaniya. Bir kishi sizni eshak desa, u kinoya qiladimi? Qur'oni Karimda humazatul lumaza degan, kinoya qilib, ishora qilib bo'ladimi, masal tarzida bo'ladimi, shunaqa deb haqorat qilsa kimdir sizni, u valata zino bo'lish ehtimoli bor deydi ulamolar. Chunki vijdoni toza odam bunaqa qilolmaydi. Vijdoni toza odam o'tirib gaplashadi. Biz qochib ketgan odam bo'lmasak, Suriyada yurgan odam bo'lmasak, siz bilan o'rtamizda tanqid bilan populizm o'rtasida tortishuv bo'ldi, bo'ldi. Siz lar deb gapirganingizga man o'zimga oldim. U o'zimga olganligim balki xatodir. Siz sizga emas edi o'shanday gap desangiz, uzr, man noto'g'ri tushunibman deya olaman. Uni izohga ham yozganim, endi siz bilan to'g'ridan to'g'ri aloqa chiqish imkoni yo'q. Man izohga yozib qo'ydim. Bu aynan sizga taalluqli emas. Sizni pozitsiyangiz. Ha, keyin ko'rdim man, keyin ko'rdim. Lekin lar deganingizga manda ham shunaqa vaziyatda hamma izohda tirik kitobga qarshi chiqyapsiz degan trolling harakati bo'lyapti hozir, urinish. Boshlanishda 90ga 10 edi, 90% hujum bo'layotgandi, hozir 80ga 20ga qaytdi. Abror Muxtor Ali to'g'ri aytgan ekan deyapti. U tirik kitobni kitob targ'iboti masalasida man o'rtaga gaplasha olmayman u odam bilan. U targ'ibot qilayotgan ateizmdan qolgan qoldiq kitoblar emas, bizga ajdodlarimizdan qolgan mana kitoblarimizni targ'ibotini qilib kelyapmiz. Mana muqaddima. O'zbekistonda emas, dunyoda haftalikda birinchi o'rinda sotildi. Dunyodami? Bir haftada sotilgan kitoblarni ro'yxatida birinchi o'rinda turadi. Kitob targ'ib qilyapmiz. Bu sizga. 2024 yil ichida eng ko'p sotilgan. Bestseller kitob. Kitob targ'ibotini qilib yurgan odammiz. Biz kitobga qarshi emasmiz. U odamni kitob targ'ibotini qo'llab-quvvatlaymiz. Lekin hozir Hizbi Tahrirni kitobi bor, Islom nizomi degan, demokratiya kufr nizomi degan kitobi bor. Targ'ib qilaylikmi kitob bahonasida? Yo'q. Kitob bahonasida ateistlarning iqtiboslarini gapiryapti. Ko'z yumaylikmi? Yo'q. Yolg'on bilan xalqqa aldab bo'lmaydi. Ayniqsa ta'lim yo'nalishida, ayniqsa kitob yo'nalishida. Yolg'on gapirib zo'r kitob o'qi deb bo'lmaydi. Amir Temur o'zini ijobiy tomonlari bilan birga salbiy tomonlari bor. Buni gapirish kerak, aytish kerak. Salbiy tomondan ehtiyot bo'lish uchun. Shuning uchun aytyapmanki, menga ko'pchilik yozgani uchun lar man tanqid qilyapman. Tanqid bilan populizmni farqi bor. Shu suhbatda ham aytdim man. Tanqid muammoni aniq nuqtasiga urg'u beradi. Mana shu joyda muammo bor, yechimi bu deydi. Shaxsga o'tmaydi. To'g'rimi? Ha. Populizm nima desa, muammodan o'zini shaxsiy manfaatida foydalanadi. Muammo turibdida, misol uchun, nimaga unga sanlar ojiz odamga gapiryapsanlar? Amaldorlar gapirsang bo'lmaydimi? 100% populizm. Bu sizni haqorat emas bu. Bu ilmiy istilohda shuni populizm deyiladi. Siyosiy tilda. Nimaga? Mavzudan boshqalarga chalg'itish odamlarni. Mana hozir ikkalamiz o'tiribmiz, a? Sizga bittasi kelib aytsa, nimaga bu yoqqa kelding? Falastinga borsang bo'lmaydimi? Falastinda odamlar o'lib ketyapti deb ko'ziga yosh olsa. Aytasizmi siz? Bizni hozir mavzuyimiz bu. U mavzu alohida gaplashiladi. Bizda Ramazon Buti degan bir olim bor edi. Shu kishi xalqqa murojaat qilganda aytgan. Xalq degan, sizlarni vakilinglarman man ham degan. Sizlar bilan gaplashayotganda rahbarni yomonlasam, uni g'iybat qilgan bo'laman. Rahbar bilan gaplashayotganimda sizlarni yomonlasam, sizlarni g'iybat qilgan bo'laman. Sizlar bilan ro'baro o'tiribmanmi, sizlarga tegishli gapni gapiraman. Mavzuni ya'ni hadafdan chalg'itish, mo'ljaldan boshqa tomonga burishga urinish bu. Man shuni populizm dedim. Chiqib aytsangiz, misol uchun, aka shuni yoki uka populizm ekanligini isbotlab bering, o'tiramiz desangiz, mana imkon qila olamiz. Lekin orqasidan 2 kun o'tib eshakni uchayotganini qo'yyapsiz, go'yo man eshakman. Orqasidan she'r yozyapsiz. O'zi. Yo'q. Man olmayman, man eshak emasman-ku. Siz qo'yyapsiz, go'yo man eshakman. Qanday go'yo? Go'yoki mumkin narsani o'ziga qabul qilish mumkin. Chunki aqlim hushim joyida meni. Qayta qayta man izoh berdim. Ey baraka. Yo'q, agar uni aniq hozir bo'yningizga olsangiz, javobgarlikka tortilib ketasiz. U o'ta aqlliman degan xod qilyapsiz, xolos bu. Man sizga aytyapman, biz yuridik mavzuda gaplashmayapmiz siz bilan. Hali bu mavzu yopilmasa, qiyomatda yana gaplashamiz. Qiyomatda man aytmagan edim desangiz, sizni tilingiz, qalbingiz, qo'lingiz gapiradi. Unda inkor qila olmaysiz. Hozir qilaverasiz. Qilavering. Man aytyapman, man eshak emasman. Man odamman, insonman. Kimdir meni eshak deyotgan bo'lsa, onamni, otamni, Odam alayhissalomni eshak deyotgan bo'ladi. Alloh taolo so'rab oladi uni. Man bunga xotirjamman. Bitta eshak deb haqorat qilingan odam man emasman. Islom tarixida qancha-qancha insonlarni shunaqa so'kilgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalom quloq deyilgan. Rasulullohni majnun deyilgan. "Ha, san Rasululloh bilan o'zing tengmisan?" deb qo'yadi. Yo'q, populizm bu ham. Yo'q, san haqorat qilyapsan, ha, Rasulullohni haqorat qilgan bilan san tengsan deyiladi. Mavzu shu mana shu safga ko'ra belgilanadi. Kimdir chumoli safida, kimdir kaltakesar safida bo'ladi. Boshqa iloji yo'q. Maqsadiga ko'ra baholanadi. Sizni maqsadingiz, misol uchun, hozir aytishingiz bo'yicha aylantirib, man aytdim, u mavzuni yopdik, gap yo'q. Yo'q, endi populizm masalasiga qaytsak, agar siz konkret bir yechim berib turgan paytingizda mana o'sha fikrlarim aynan sizga qaratilgan bo'lsa edi, haqiqatdan man tan olardim, ha, domla o'rinli gapirdi, demak populizm ekan mani fiklarim derdimda. Lekin u aynan o'zingiz aytgandaqa hech qanaqa bir yechim bermasdan quruq odamni kalaka qilayotgan, masxara qilayotganlarga qaratilgan holatda man ularga kontrargument keltirganman. Ya'ni, masalan, o'zingizdan bir bahslaringizda keltirib o'tasiz, deylik, qaysidir o'sha Turkiyada yurgan hizblarmi yoki salafiylarmi bo'ladigan bo'lsa, nima uchun, masalan, Turkiyadagi jarayonlarni gapirmaysanu, O'zbekistonni tanqid qilasan degan ma'noda sizni o'zingizda ham bahsda qanaqadir bir fikrlaringiz bo'ladi. Man ham xuddi shunaqa yondashuv qilganman. Ya'niki, bu yoqda, deylik, maktab darsliklarida ko'p xudolik masalasi bor, tarix kitoblarida o'sha ko'rsatilgan yoki Darvin nazariyasi katta mana bu yoqda ko'rsatilgan holatda turibdi, lekin man bu odamlarga nima qilmasdan, darsliklarga indamasdan, san aynan bitta odam kalaka qilyapsan, keyin aynan ko'rsatib o'tganman, mayli, asosli raddiya ber deganman. O'sha yoqda mani bu iqrorim bo'ladi, ya'ni kim siz raddiya berdim, tanqid qildim deyapsizku, bu sizni faoliyatingizni tasdiqlaganimni, sizni fikringizni tasdiqlaganimni bu hujjati. Aynan o'sha videoni ko'rsangiz bo'ladi. Asosli raddiya bilan chiqmayli deganman, lekin nima qilasan, kasallik odamni anaqa kalaka qilib deganim. Mana jahlim chiqqani shu. Sizni fikringiz yoki kimdir asosli tanqid qilsa, man qo'lim ko'tarib qo'llab quvvatlayman bu masalani, lekin kalaka qilinishiga, har qanaqasiga qarshiman. Siz ham qarshisiz, masalan. O'sha uchun ikkalamizni yondashuvimiz har xil bo'lyapti, faqat masalaga turli xil joydan qarab qo'yganimizga balki sal ixtilof, tushunmovchilik bo'lgan. Pozitsiya haqida savol bermoqchiman. Ikki xil pozitsiya, bitta masalaga ikki xil pozitsiyadan qarasa, nima deyiladi uni? Ikki xil standart deyiladi, to'g'rimi? Masalan, bir narsani bir joyda oq dedingizmi, do'stingiz so'rasa oq dedingiz, dushman so'rasa ham oq deyishimiz kerak, to'g'rimi? Hozir man sizga keltirgan masalangizni o'rtamizdagi muammodan keyin chiqib, yo sizga emas deyapsiz. O'shandan keyin yozganman. Man bo'ldi, yopdik dedim. U bola kritika qilayotgan paytida uni ham janri shunaqa. U ham masal bilan yetkazadi. Biror joyda Xayrullo Asadov demadi. Siz qaysi mezonga ko'ra u yerdan Xayrullo Asadovni chiqarib olyapsiz? Xayrullo Asadovni, chunki uni o'zi iqror bo'lib chiqyapti. Yo, iqror bo'lgani uni erkakligi. U aytyapti, man Xayrullo Asadovni aytganman, man erkakman deyapti. Man kritika meni vazifam deyapti. Siz qayerdan chiqarib olyapsiz? Hali gaplashmasdan turib kritikasini ko'ryapsizda, Xayrullo Asadovga tirik kitobga shunaqa deyapsan deyapsiz. U yerda tirik kitob demayapti u. Haqiqatda to'g'ri kritika qilyapti meni tomonimdan qaraganda. Sal oshirib yuborgan bo'lishi mumkin, kasalligini bilmadim deyapti. Undan savol so'rashyapti, misol uchun, hojatxona qayerda desa, Navoiy shunday deganki deyapti. Yo'q, hojatxona so'rayapman, Pushkin shunaqa deganki deyapti. Kritika bu. Siz menga da'vo qilgan singari masal bu. Uni janri u. Siz qayerdan mana shu masalda nomi yo'q odamni chiqarib olyapsiz? Aynan bittaga mo'ljallanmagan-ku. Endi shunaqa bir taxmin qildimda mana. Mana siz ham o'zizcha shunaqa taxmin qilganingizda, man ham o'zimcha Man taxmin qilmadim, man konkret bilib tushundim turibman. shunaqa deb uni. Ha, demak, Endi shu jarayon demak haqqingiz bor, a? Haqqingiz bor, a? Shunaqa tushunish. Hammani haqqi bor. Hammani haqqi bor. Mayli endi. Man hech kimni haqqiga qarshiligim yo'q. Odamlar ko'rib turganlar baho beradi. Ya'ni erkak kishida ikki xil standart bo'lmaslik kerak. Bu meni prinsipim. Masalan, siz bir masalaga ikki xil qarashingiz sizni erkingiz, ixtiyoringiz, xohlang masal deng, xohlang. Man chiqarib oldim, taxmin qildim deng, u sizni ishingiz. U boladan so'rasangiz, aytyapti, ha deyapti. O'sha Xayrullo Asadov aytyapman. Nimaga? Chunki u bobolarimizga hujum qilyapti, qadriyatlarimizga. Bu tanqid, bu tanqid, haqorat qilmayapti. Haligi o'zini tutishida kasalni ustidan kulyapti degan bir narsa topishi mumkin. O'zidan so'rasada aytyaptiki, man kasalligini bilmayman deyapti. O'zini tutishini ko'rsatib qilyapti. Ha, bu kritika bu. Meni ham, sizni ham kritika qilsa, tanqidiy bo'lsa, qo'l ko'taramiz, qabul qilamiz. Bu san'at, bu san'at. San'at yo'q joyda tanqid bo'lmaydi, tanqid bo'lmagan joyda san'at qolmaydi. Siz boshqa bir misolda hech kimga mo'ljallanmagan, kimgadir mo'ljallangan deyish demanglar deyapsizda, ikkinchi tomonda hech kimga mo'ljallanmagan narsadan odam topyapsiz. Mayli, bu endi maydalaydigan narsa emas. Yana ko'ruvchilar, 1400dan oshiq odam ko'rib turibdi, o'zlari baho beradi. Boshqa nima e'tirozingiz bor menga? Bizni o'rtamizda meni haqorat qiladi, valati zino deydi, undoq bundoq deydi degan umumiy yolg'on propaganda bor. Man sizga kim valati zino ekanligi to'g'risidagi iqtibos Abrorniki emas, ma'lum formulaga aloqadorligini aytdim. Bir odamni ilmiy suhbatga, ya'ni yaramasdan eshaksan desa, shu odamda qonida harom bor deydi. Buni Imom Shofiydan ham bir rivoyat kelgan. Boshqa ulamo, bizni qadriyatimizda bor bu, islom e'tiqodimizda bor. Boshqa odamlar buni qabul qilish, qilmaslikka ixtiyorlari o'zida. Demak, isbot, o'rtamizdagi masalaga ko'ra isbot bo'lyaptiki, man haqorat qilmayman. Man shunaqa badiiy jumlalar tuzamanki, qarshimda turgan odam jumlasini yo'qotib qo'yadi. Bu meni faxrlanadigan narsam emas. To'g'ri narsani himoya qilaman qo'limdan kelgancha. Noto'g'ri narsani 100% bilsam, qarshi chiqaman. Shuning uchun buni bahsida, mujodalasida dovdirab qolmayman. Man qarshi bo'layotgan odamlarni ba'zi odamlar tushida ko'rsa, labiga uchuq chiqib ketadi. Man qarshi bo'lgan odamlar qo'lida quroli bor. Hayotingizga suiqasd qilinganmi sizni? Yo'q. Besh marta suiqasd qilinganman. Qo'lida quroli bor odamlar. Hani o'tirib olib choyxonada yoki bozorda nos sotib o'tirgan odam emas ular. Qo'lida avtomati bor, uyimga kelib minani tayyorlab qo'ymoqchi bo'lgan odamlar. O'shalarga qarshi gapiryapman. Aytdimku, man boshqa sizni fikrlaringiz bilan o'zi umuman hozir o'tirib bir o'ylab ko'rdimda, bu inson bilan bizni nima fikriy tafovutimiz bor dedimda, lekin bunday o'ylab qarasa, siz bilan o'zi bahs qiladigan fikriy tafovutimiz ham yo'qda, chunki man avvalo so'zi diniy soha, diniy masalada fikrimni bildirmayman hech qachon. U juda yashiraman diniy qarashlarimni. Va bundan tashqari diniy masalalarga aralashmayman ham umuman. Demak, siz bilan endi siz asosan diniy yo'nalishda ijod qilganingiz uchun, fikr bildirganingiz uchun siz bilan kelishadigan mavzu. Endi ba'zi bir siyosiy qarashlaringiz bor, ba'zi biriga qo'shilaman, ba'zi biriga yo'q. Lekin juda bir ixtilofli darajada siz bilan qarama qarshiligim bo'lmagan. Agar qarama qarshiligim bo'lsa edi, o'zim fikrimni bildirardim. Mana shu paytgacha sizni bir qanaqadir siyosiy qarashlaringizga ixtilof, muxolif bo'ladigan nima bo'lmagan. Hozir ham tushunmovchilikni oydinlik kiritish uchun keldim man sizga. Sizga qanaqadir husumatim ham, adovatim ham yo'q. Man erkin o'zim mustaqil ijod qilib kelaman. Shu yo'nalishda agar sizni xalqqa foydasiga yetgan bo'lsa, nima qilaman man xalqqa foydasiga yetgan odam bilan qanaqadir qarama qarshi bo'lib? Undan ko'ra boraylik, masalani oydinlik kiritib, o'zaro hal qilgan ma'qul deb keldim man to'g'risi. Chunki bir narsa borda, siz o'zizni nimangizdan turasiz, efir qilasiz, man ham o'zim tarafimdan, hamma o'zicha haq, o'zini qirg'oqda turgan payt, lekin mana yuzma yuz kelgan paytda ko'ryapmiz, mana masala oydinlashyapti. Shuning uchun yuzma yuz ko'rib gaplashgan yaxshi deb keldim. Meni sizga nisbatan e'tirozim yo'q. Man sizni faoliyatingiz bilan, ya'ni muntazam kuzatishga vaqtim yo'q. Ba'zida ko'rib qolaman. Masalan, bu millatga nima bo'ldi degan bir she'r ajoyib shaklda ijro qilgansiz. Mana shu uslub menga yoqadi. Yoqadiki, bu zavqimga emas, millatga foydasi bor, millatni uyg'otadigan yo'nalish. O'sha tomonlaringizni bir ikkita joyda ko'rganim bor. Lekin populizmni populizm ekanligini xalqqa bildirib qo'yishimiz kerak uchun gapirganman u gapni. Bu populizm, do'stlar. Masalan, deylik, hajga borib nima qilasan, ko'chani asfalt qil deydi. U ham yaxshi amal, bu ham yaxshi amal. Xo'p, ikkinchi marta hajga bormay ko'chani asfalt qil desa mayli. Lekin hajga boradigan odamga ko'chani asfalt qil deb, ko'chani asfalt qiladiganga hajga bor deb odamni chalg'itish, bu populizm bu. Shuni aytmoqchi bo'ldim xolos man. Uni davomida shunaqa haqoratomuz kinoya, masal janriga o'tib ketish biroz saviyani tushirib yubordi. O'shaning uchun man xotirjam gapirdim o'zi. Menga masalan qancha bunaqa gaplar bo'lgan. Hozir qanaqa bo'lib yotibdi? Bizga tashkilotlar qarshi, ya'ni qaysidir elchixonani tashkilotlari bor. U elchixona bu yerda josuslik qilib yuradi. O'zini qadriyatini kirgizmoqchi bo'ladi. Ana 120 ni olib tashlash kerak deydi. O'shalarni trolling kabinetlari bor. Manda ular haqida informatsiya ham bor. Kim o'tiribdi, qanaqa qilishyapti. Ha, ularga ya'ni tushkunlikka tushib qolishim to'g'ri emaski. Gapim to'g'rimi? Ha? Foydani ko'zlab zarardan himoya qilish maqsadida gapiryapmanmi? Ha? Qadriyatimiz haqidami? Bo'ldi. Dunyo qarshi bo'lmaydimi menga desa. Siz bittasiz-u. Meni ko'ring hozir, izohlarni ko'ring. Hamma qarsak chalayotgan masala agar xato bo'lsa, chiqib xato deb gapiraman. Hamma qarsak chalayotgan menga salbiy, negativ boshlaydi. Qo'rqmayman undan. Man qo'rqaman mas'uliyatimdan. Xalqni uyg'otish kerakmi? Man mana shu joyda man ko'rib turibman, jarga ketyapmiz, ko'zimizni ochish kerak deyman, man ham ketib qolaman. Bolalarim ketib qoladi. Bu vatan, bu millat, bu davlat bizdan keyin ham omonat qolish kerak. Ajdodlar qoldirgan joy. Ertaga anavi isqirtlar, Jakuy tezakka o'xshagan propagandistlar kirib kelsa, nima qoladi bizda? Hech narsa qolmaydi. Man uni qo'llab-quvvatlayman. Maktabimizda ham she'riy janr, adabiy janr, tilga, tarixga, adabiyotga urg'u berish kerak degan bizni o'zi anaqamiz, yo'nalishimiz. Unda bizni tortishuvimiz yo'q. Man shu uchta masalani muhokamasiga mayli gaplashaylik, ko'rishib dedim. Nima xulosa qildingiz? Ya'ni xato kimda ekan? Endi man aynan kimnidir hozir bu yoqda aybdor qilmoqchi emasman. Ikki o'rtada tushunmovchilik bor. Ikki o'rtada Manda nima tushunmovchilik bor? Masalan, man nimani noto'g'ri tushunganman? Balki siz o'sha narsani aynan menga ham tegishtiryapti deb o'ylaganingiz, masalan, bu yerda vayner bolaga gapirganimni siz balki o'zizga taalluqli deb bilib, sizda ham qanaqadir jahlingiz chiqqanda. Yo'q, uni muammoni gapirdim-ku u yerda. Shaxsiy, masalan, sizni shaxsiyatingizni, sizni sochingiz, soqolingiz, gavdangizni gapirmadim-u. U yerda o'sha masaladan bu yoqda mingta odam nimaga tirik kitobga gapiryapsan deganda aytdim, tirik kitobni targ'ibotiga qarsak chalamiz, gap yo'q. Bu yerda mana bu konkret masala bor. Shuni to'g'rilaylik. Tirik kitobni olib kelib biz u taxtga o'tkazaylik. Kutubxona qilaylik. Man nashriyot ochyapman yaqinda. Mana kitob chiqardik, buni ham sizga beray. Kitob targ'iboti bo'lsa, kitob targ'iboti. George Armstrongni Qora pul imperiyasi degan kitob. Yevropada bu kitob Injil bilan teppa-teng o'qilgan. Odamlar Injilni qanaqa o'qigan bo'lsa, buni ham shuni o'qigan. Pul imperiyasini qurgan Rothschild oilasi haqida. Yana ham buni musulmon yozmagan. Aynan ularni millatidan yahudiy inson yozgan. Buni o'qib, ya'ni bugungi kundagi pul nazariyalarini anaqa qilasiz. Ya'ni tasavvur qila olasiz. Qayerda ketyapmiz, kimni propagandasidamiz degan. Kitob targ'ibotini qilaylik. Qilamiz, gap yo'q. Lekin men nimani tushunmadim? Hammasini tushunib turibman sizga. Hammasini tushunib turibman man. Man shaxsiyatga o'tmadim. Man sizni haqorat qilmadim. Man kinoya, masal to'qimadim. Man to'g'ri gapirdim. Muammo mana bu dedim. Nimaga buni gapirmay uni gapirasanlar? Bu to'g'ri uslub emas. Bu tanqid uslubi emas. Yo'q. Shuni tushuntirmoqchiman xalqimizga. Fikringiz haqiqatda man 200% ma'qullar edim, qachonki o'sha paytda aynan siz muammoni ko'tarib turgan shaxs sifatida sizga shu fikrni bildirsam edi, haqiqatda u populizm deyish mumkindir, хайпожор lik deyish mumkindir. Lekin ayni paytda man masalani o'rinli ko'tarib, tanqidini, o'sha yechimini berayotganlarga mani e'tirozim yo'q edi boshidan. Chunki man o'zim aytyapman, yechim ber deyapman. Keyin man aytyapmanki, ikki o'rinda o'sha kontrargument qilib keltiryapman. Masalan, ojiz odamga gapiryapsanu, lekin mana bunaqa indamayapsan. Yechimi uni kalaka qilma, yechimi asosli raddiya ber. Endi aynan sizni Abror Muxtor Ali asosli raddiya berdi demadim. Umumiy kim shu jamiyatda asosli raddiya bergan bo'lsa, o'shani yechim deb ko'rsatyapman. Tushundim Siz buni. aytyapsiz, yechim bermadi deyapsiz. Man yechimim. Asosiy raddiya berish kerak, shaxsiyatga o'tmasdan kallaga qilmaslik kerak. Bo'ldi. Mana sizni pozitsiyangizni, ilmiy raddiya berishingizni man 100% ma'qullayman, qo'llab-quvvatlayman. Oldin ham aytganman, jonli efirlarda siz o'zingiz bo'lmagan orqangizdan ham aytganman shu narsani, hozir ham aytyapman. Tushundim. Shu yerda bitta savol borda. Muammo shaxsiymi yoki umumiymi? Manda aynan hozir siz bilan bog'liq muammo yo'q. Yo'q, o'sha temada. O'sha bizni temamizda, hozir oxiri bo'lgan temada siz o'zingizga olyapsiz, o'zingizga olib gapirganingiz noto'g'ri bo'ldi. Gaplasha olasiz? Yo'q, bo'ldi. O'zingizga olib gapirganingiz noto'g'ri bo'ldi deyapsiz-ku. Man o'zimga olganim shaxsiy masala bo'lib qoladi-da. Man o'shaning uchun so'rayapman. Ana shu muammo, masalan, o'sha tirik kitob degan personajni kasalini kalaka qilish, yoki kitobning targ'iboti, yoki kitobning ichidagi noto'g'ri narsani targ'ibot qilmaslik. Bu muammolar shaxsiymi? Ya'ni ikkalamizni tomorqamizga tegishlimi? Yo'q, bu gapni gapirishdan ko'zlagan maqsad xalqqa shuni to'g'risini aytish, noto'g'risidan ogohlantirishmi? Bu umumiy. Umumiy, to'g'rimi? Umumiy bo'lgandan keyin men u masaladan shaxsiyatimni e'tibori qolmaydi. Siz kimga gapirsangiz ham, boshqa odamga gapirsangiz ham, masala umumiy-ku. Men umumiy gapni gapiraman. Sizni o'sha joyda haqorat qilsam shaxsiy bo'ladi. Men o'ta shaxsiy narsa qilmayapman. O'shaning uchun bu tushunmovchilik emas. Men tushunib turibman qilgan ishimni, ongli ravishda qilyapman men. U yerda umumiy muammoni yechimiga gapiryapman, bo'ldi. Sizni haqorat qilmayapman. Populizm haqorat emas, haypajorlik haqorat emas. Bu bir saviya. O'sha bola ham haypajorlik qilyapti. Uni kasbi shu. Men ham bir o'rnida hayp qilyapman. Nimaga? Meni ham shu hozirgi kundagi imkoniyatim. Ya'ni shu orqali xalqimizga nimadir aytyapmizmi? Sizni ham qancha ergashuvchingiz bor, to'g'rimi? Sizga qarab gapingizni qabul qiladigan, sizga qarab kiyinadigan, sizga ergashadigan bor. Hayotda hammani ergashuvchisi bor. Xuddi shuni singari menda ham bor. Nima deyishim kerak? Quloq solib turgan hech yo'q o'g'lim bor oldimda. Qizim bor. Ha, ularga murojaat qilayotgandirman. Bu haypajorlik, ya'ni muammoni yechimi emas bu. Demak, bu yerda masala shaxsiy emas. Bu yerda menda tushunmovchilik yo'q. Siz meni noto'g'ri tushunibman desangiz, unda menimcha to'g'ri bo'ladi. Ya, mana bunaqada men aytyapman-ku, siz aytgan gapingiz haqiqatda populizm deymizmi yoki boshqa bo'lar edi, qachonki men masalani asosli ravishda ko'targan shaxslarga qarshi chiqqanimda, chunki men o'zim asosli ko'targanlardan tarafdor bo'lib turibman. Asosli raddiya beringlar, gap bo'lishi mumkin emas, shularni qo'llab-quvvatlayman deb turgan holatda unda muammo yo'q. Mani yechimim endi orasida bitta kontrol o'sha qarama-qarshi argument keltirib o'tganim, lekin yechim aytyapmanki, bo'ldi, uni shaxsiyatga o'tmasdan, kasalligini kalaka qilmasdan asosli raddiya berish kerak. Yo'q, siz yechim deganda unga emas, amaldorlarga gapir deyapsiz. Yechim bu deyapsiz. Yo'q, yechim deb ko'rsatmayapman. Yo'q, Man o'sha qarama-qarshi argument qo'yyapman. Любой filologdan so'rang, o'sha jumlani shundoq qo'yingda, любой filologdan. Bu yerda mana shu jumlalarni ichida qaysi biri taklif, qaysi biri yechim deb so'rang. Siz taklif, uni tanqid qilma, taklif deyapsiz. Undan ko'ra amaldorni tanqid qil, yechim beryapsiz. Bu yechilmaydigan, ya'ni populizm bu. Yo'q. Siz nima deyishingiz mumkin? Uni kasalligini hech kim tanqid qilmayapti. Unda ya'ni u odam mayli, o'sha odamni o'zini o'zi bo'lsa o'zidan gaplashamiz. U joyda muammo aniq, Ibn Sino haqida, G'azoliy haqida, Beruniy haqida ateizmdan qolgan asarlarni o'qib beryapti bizga. Faqat rus adabiyotidan qolgan kitoblarnigina o'qib beryapti. O'shaning uchun men aytdim, u odam ko'p kitob o'qimagan. Kitob sotgan bo'lishi mumkin. Sotgan paytida, ya'ni makulaturaga tashlab yuborilgan kitoblarni olib, o'qib, undan yaxshisini, yomonini, iqtibosini aralashtirib yurgan odam. Lekin kitob targ'iboti uchun yaxshi qadam. Qo'llab-quvvatlaymiz. Davlat e'tibor berish kerak, jamiyat, boylar e'tibor berish kerak, kutubxona qilib beraylik. Bu gap yo'q. Bu tamom, buni hamma qabul qilyapti. Lekin bizni стыковка ga borgan joyimiz, ya'ni populizm bilan tanqidni farqiga boraylik. Tanqid u odam kritika bilan tanqid taklif qilyapti, tanqidni kritik yo'l bilan qilyapti. Siz o'sha vaziyatda chiqib turib unga sen uni ojiz odamga gapirma, amaldorga gapir deyapsiz. Amaldorga gapir degan jumlani o'zini aytyapman. Bu yoqda gapiringiz to'g'ri. Kasalligini gapirma, ojizni gapirma, hammasi to'g'ri. To'g'ri gapdan foydalanib Uni boshqa tomonga hayb qilyapsizda. Buni jurnalistikada populizm deyiladi. Haqiqiy ma'noda publikaga o'ynash, ya'ni publikaga chiqib, ularni ojiz tomonini ko'rib, ojiz tomondan boshqa tomonni foydalanish bo'ladi. Hozir sizga aytdimu, bitta nima qilib o'tiribsan ikkaloving, bor Falastinga desa, populizm bo'ladi. U yo'q mavzuku. Hozir bizni oramizda qancha bosib o'tadigan narsa bor, iloji yo'q narsaku. Bir odamga qarzsan san desa, ha, qarzman, to'la hozir desa, yo uydan olib kelaman, yo'q, hozir to'la desa, populizm bo'ladi bu. Bor, uyingdan olib kel desa, tanqid bo'ladi. Qarang, man yana aytaman, uni qanaqadir yechim sifatida aytmaganman, ya'ni kim bularni ikki standartliligini ko'rsatish uchun qilganmanda. Man yechim sifat, avvalosi bitta narsani oydinlik kiritib olaylik. Man ko'tarayotgan paytda muammo o'sha kitobxonni kalaka qilinmasligini oldini olish. To'g'ri, qo'shilaman unga. Xato fikrlarini oldini olish bo'yicha tanqid qilyapsiz, u bitta masala. Man uni shaxsiyatini kalaka qilish bo'yicha U to'g'ri. fikrimni bildiryapman. И shu jarayonda mana shunaqa kalaka qilyapsanlar deyapmanda, sanlar o'zlaringcha uni katta hayb qilyapsanlar, lekin sanlar ikki standartlisanlarki, bu bechora odamga kuchlaring yetadi, mana bunga kuchlaring yetmaydi degan ma'noda aytyapman. O'sha noto'g'ri. U o'sha jumlani ichida siz balki tan olarsiz, balki olmassiz, bu ko'pchilik ham ko'rib turibdi, ikkinchi qismi noto'g'ri. Bir odamni, masalan, kalaka qilma, kalaka qilsang, san kimdan kulyapsan, yaratilgandanmi, yaratuvchidanmi degan ma'noda gapirib, uni o'sha joyda to'xtatsangiz, gapi yo'q, uni qo'shilamiz. Ikkinchi qismi noto'g'ri, u yerda yo'q narsa. Uni keyin bilmaysizki, u bola o'zini muhitida amaldorlarga qarshi ham kritika qilgan, o'sha paytlarda qilgan. O'zi bu anavi Qo'qonda yurgan soxta tabib atrofida qancha soxta avtoritet paydo qilgan edi, unga qarshi qildi, buni o'ldirib yuborishga tahdid qildi, qancha anaqa bo'ldi. Biz bilmaymizku uni demoqchiman. Sanlar qilolmaysan emas. Ko'p odam aytadiki, san amal qilmaysan deydi. Siz amal qilganingizni aytishingiz kerakmi kimgadir borib? Kecha bitta podkastda bitta savol beryapti: Abror Muxtor Ali, siz nimaga shuncha ilm o'qigansizda amal qilmaysiz, deyapti. Man ko'p ilm o'qimaganman o'zim, unaqa maqtanadigan joyi yo'q, lekin amal qilmaganimni qayerdan bilyapti ekan u? Man ertalab bomdodda borib, Nodira degan xotin ekanda, Nodira opa, bomdod bo'ldi, mana o'qiyapman bomdod deyishim kerakmi? Kimga ko'rsatishim kerak man qilgan amalimni? Siz amal qilmaydi, kitob yuklatilgan eshak desa bir kishi bir kishini, u ancha da'vogar bu. Qiyomat kunida bizni e'tiqodimizda muflis bo'ladi u. Hamma yaxshiligini berib, hamma yomonligini tortib oladi bundan. Hasan Basriy aytgan, Hasan Basriyni ham eshak deb so'kishganda aytgan u kishi, mashaqqatsiz ajr muborak bo'lsin degan. Mashaqqat qilmasdan turib oladi u ajrini, u boshqa masala. Man deganim, o'sha suhbatingizda man tanqid qilgan joy ikkinchi qismi. Birinchi qismiga qarshi emasman. O'zi odatda to'g'ri gapiriladi, to'g'ri gapdan populizm yasaladi. To'g'ri gapdan tanqid yasash kerak. Tanqid yechim, san Xudodan qo'rqqin yoki qonunchilikda bu sanga javobgarlik bor edi, sen ustingdan yozsa ketding degan ma'no bo'lsa, tanqid bo'lardi. Man ikkinchi qismiga qo'shilmadim. Boshqa nima savolimiz bor? Endi nima deydi, populizm masalasi, o'zi man o'rganib chiqdim uni tag zamirini. Populizm bu xalqqa yoqadigan yolg'on va'dalarni berib va qanaqadir hokimiyatni qo'lga kiritishga qaratilgan harakat populizm der ekanda. Endi bilmadim, aynan mani harakatimni balki uslub jihatdan xato bo'lishi mumkindir, lekin aynan populizm deb atash, sifat berish manimcha, bilmadim, chunki aynan populizm nimaligini man o'rganib chiqdim, siyosatchilardan ham surishtirdim va mana shunaqa argument keltirdim: mana shunaqa holat bo'lsa, dedim. Nima deyishdi? Populizm tarifi nima deyishdi? Populizmni aytishyaptiki, ya'niki masalan, siyosatchilar hokimiyatni qo'lga kiritish uchun U maqsad, xalqqa chiqib, yolg'on va'dalarni beradi. Populizm maqsadmi, uslubmi? Populizm uslub. Demak, ani hokimiyatni qo'lga kiritish maqsad u. Maqsad. U populizm emas u. Populizm nima? Populizm orqali erishiladida. Ha. Populizmni Populizm u, ha. erishiladi. Demak, populizmni ta'rifini aytishmagan sizga. Sizga hokimiyatga erishish uchun degan gapni aytishyapti, u maqsad u. Populizm maqsad emas, populizm uslub. Uslub. Uslub orqali maqsad ko'zlanadi. Populizmda shunaqa narsa bor. Populizm muammoni gapiradi. O'zbekistonda gaz, свет deydi. Muammo bu. Ha? O'zbekistonni gazini chetga sotib yuboryapti deydi. Hı? Bu muammo. Noto'g'ri gapmi? Yo'q. Nima uchun buni gapiriladi? O'sha gapni butun xalq qo'llab-quvvatlasin. Bizni dardimizni gapiryapti-ku desin. Yaxshi ko'rsin uni. Lekin to'xta, bizda gazni qazib oladigan kadrlar yetarlimi? Yo'q. O'qitishimiz kerakmi? Xo'p, siz shuni gapiryapsiz. Nechta odam bizda gaz qazib oladigan mutaxassislikka talaba beryapti, o'qityapti, pul tikyapti? Bu yechim kerak deydi. Chunki 1 yillik, 10 yillik emasda, bu 100 yillik, kelajakda 1000 yillik omonat bu. Vatan, yurt shunaqa. Populizm bo'shliqdan foydalanish uslub bu. Bo'shliqdan foydalanayotganda xalq muammolarini gapirib, o'zini yuqoridagi davlatga erishish, avtoritetga erishish maqsadlarini amalga oshirib oladigan odam bu. Bu yechim bermaydi bu. U yechim bermasdan boshqa tomonga chalg'itadi degani u. Endi uzr, gapingiz bo'ldi mana. Masalaga bu tarafdan qaraydigan bo'lsak, biz umumiy insonlarni so'z erkinligini bo'g'ib qo'ygan bo'lamizda. Ya'ni kim odamda yechim bo'lsa bo'lmasa fikr bildirish kerak deb o'ylayman. Mani qarashim shunaqa. Ya'niki bu odamni so'z erkinligi va soliq to'lovchi sifatida gaz talab qilish yo свет talab qilish deylik. Bu uni huquqi. Haqqi. Haqqi, huquqi. Konstitutsiya bo'yicha ham uni fikr erkinligi. Chiqyapti-da, свет yo'q, nima yo'q, mana buni hal qilib beringlar desa, u yechim berishga Bu majbur. tanqid u. Mana shunaqa u o'zini fikrini bildirsa. Bu tanqid. Lekin gaz yo'q, свет yo'q, u haromxo'rlar, hey, amaldorlar, sanlar nima qilyapsan deyish populizm. Ya endi haqoratlashni xohlamayman. O'sha so'z erkinligi emas u. Ha, haqorat. Tushundingiz? Man qaysi nuqtada farq qilyapti? U hech kim aytmayapti, gaz, свет ni so'ra demayapti. U muammo hammamizda bor. Siz ham so'raysiz, man ham masalan, свет o'chib qolsa электросеть ga telefon qilasiz, so'raysiz haqqingizni. Puli to'langan-ku deysiz. Uyingizga keldi, gazni pulini so'rayapti. Bu man to'laganman-ku, u haq bu. U populizmni xatarliligi muammoni birinchi planga chiqarib, o'zini maqsadini amalga oshiradi. Man soddaroq qilib aytay, Qo'qondagi folbin. Tabibman deydi. Nima degani? Muammoyingizni yechaman, sizni dardingizga sherikman degani. Siz kasalsiz, man kasalman, boraman. Kasal odam eshitadi uni va o'shandan foydalanib, populizm bu. Pulingizni ishiladi. U hech qanaqangi sizga yechim bermaydi. Bundoq silab qo'yish yechim emas u. Bu sodda ko'rinishi bu. Mana shuni sal murakkablashtirsa, o'sha yuqoridagi muammolarda bizni yurtimizda bo'layotgan Xitoy keldi, yerni sotib olyapti, undoq bo'lar ekan. Rossiya undoq bo'ldi, bundoq bo'lar ekan. Buni hammasi populizm. Bu sistema bor. Sizga ham taklif qilaman bu kitobdan tashqari. Yaqinda uni ham nasib bo'lsa qilamiz. Jim Sharpni "Diktaturadan demokratiyaga o'tish usullari" degan kitobi bor. Olib o'qib ko'ring, o'sha yerda, o'sha joyda ko'rsatgan qanday foydalaniladi. Ya'ni xaridorga mol sotilayotganda populizmdan foydalaniladi. Aqlga urg'u berilmaydi, hissiyotga urg'u beriladi. Yig'lanadi chiqib olib. O deydi, man deydi, undoq bo'lib ketdim, bundoq bo'lib ketdim deyiladi. Lekin ot kimniki desa, pasport kimda bo'lsa o'shaniki. Uni quchoqlab olib, meni otning muhabbatidan mahrum qilmang deb yig'laganniki emas. Mana bir narsada haqiqatda agar u hokimiyat bilan xalqni bir biriga qarshi qo'yish maqsadida qanaqadir harakatni man o'zim birinchi navbatda qoralayman. Lekin boyagi aytgan misolingiz bo'yicha amaldorlar nima qilyapsizlar deb savol berishsa ham man kerak o'rinli deb bilaman. Qachonki haqorat qilmasdan, gaz yo'q, свет yo'q, sizlar nima qilyapsizlar deyish fuqaroni haqqi, chunki u pul beryapti, amaldorlarni boqyapti. Kerak bo'lsa prezidentimiz o'zi ham aytadi, biz xalqqa xizmatchisimiz deydi. O'sha uchun ular xizmatchi bo'lgandan keyin xalq o'zini xizmatchilaridan talab qilishga haqli ma'nosida talab qilsa, mana shu joyda nima qilmaslik kerak, adashmaslik kerak. Kimdir chiqib gaz yo'q, свет yo'qsa amaldorlar nima qilyapsanlar desa, man buni populizm emas deyman, bu uni huquqi deyman, chunki u konstitutsiya bo'yicha soliq to'lovchi sifatida o'z haq huquqini talab qilyapti. U muammoni unga tegishli emasligini, 30 yil, 40 yillik muammo ekanligini, buni u sotmayotganligini isbotlab bersachi? Yo'q, endi uni izohini berish amaldorlarni vazifasi. Vazifasi. Majburiyat. Berdi, izohini berdi deylik. Chunki u man masalan soliq to'lovchi sifatida mani haqqimki talab qilish mani haqqim. Man boshqa narsam yo'q. Man bilmayman, ana u yoqda tepada gaz konlarida nima vaziyat, kadr yetishyapti. Man u bo'yicha umuman ma'lumotga ega emasman, lekin man qarshimanki, qachonki mana gaz yo'q, свет yo'q, xalqni qiynayapsanlar sanlar. Ha, ana endi u boshlandi manipulyatsiya. Haqiqatda siz aytgandek populizm desa bo'ladi. Xalqni qiynayapsanlar, xalqqa kun berasanlarmi, boshqa boshqa desa, man bu narsaga qarshiman и man o'zim ham biror Unga qo'shilaman. Biz ham doim shuni tarafdorimiz, chunki prezident o'zi ham aytyaptiki, tanqid qilinglar deyapti. Haqorat qilinglar deb tushunyapti ko'pchilik uni. Bittasi chiqib olib turib, "Ey, haromxo'rlar" deyapti. Yo'q, uni san borib tepasida ko'rib turmagansanki, man o'zim bilgan o'sha rahbar lavozimida ishlayotgan odamlarni qanchasi uyga ham borolmay yuribdi xalqni dardini deb. U bechoralarni ham bizni ustimizda haqqi bor, xolis bo'lishimiz kerak. Muammo 60 yillik gaz muammosi, свет muammosi mustaqillikdan oldin, o SSSR paytidan qolib kelyapti bu. Yig'ilib, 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 bugun so'z erkinligi berilgan paytga to'g'ri kelib qoldi. Qancha muammo bor, lekin shundoq turibdimi? Yo'q, yechim bo'lyapti. Man ba'zi suhbatlarimda keltirib berdim, man alohida o'rgandim. Gazga, свет ga aloqador juda katta proyektlar amalga oshirilyapti. Butun boshli trubalar, butun boshli simlar qaytadan, podstansiyalar qaytadan qurilyapti. Mayli, u muammoni ya'ni kengaytirib masalamizni cho'zishga hojat yo'q. Demak, man haqorat qilmas ekanmanmi? Yo'q, man sizni oldin ham haqorat qilgansiz. Yo'q. O'sha bitta chiqishimda aytdim, haqorat qildi mana Abror Muxtorali dedim, chunki o'sha paytda haqiqatda bular sharafsiz degansiz. Endi u запись lar nimalar yo'q, manimcha esimda qolgani shu. Man aynan balki man nazarda tutmasdan boshqa toifalarni nazarda tutgandirsiz. Bular deganingizni ichida endi ommatan o'zimni ham qabul qildim. Man uni ko'rish kerak, nima uchun aytganman, lekin sharafsiz degani Sharafsizmi, erkak emas. Yo'q, shu umumiy ma'noda man haqorat qilmayman, isbotlab beryapman buni. Siz haqingizda shunaqa gapim mabodo, farazan bilan esimda yo'q, lekin ana u adolat kuychisimi degan, devona haqgo'ymi deganga nisbatan gapirganman man. Chunki u meni onamni haqorat qilgan odamni to'g'ri deb propaganda qilib qo'yayotganini sizga qo'yib berdim o'sha kuni ham. Uni aytyapman, bu odam sharafsiz odam. Devona haqgo'y degan odam sharafsiz odam. 600lik odam. Agar nechta odam bo'lsa bilmayman u yerda. Chunki aynan meni 15 mingcha подписчик i bor edi, misol uchun deylik. Menda 100 mingdan oshiq edi o'sha paytda. Aytyapti o'sha hodisa voqeadan keyin Abror Muxtor Ali через man orqali rivojlanishga harakat qilyapti deydi. U sharafsiz odamlar, mana sizga o'xshab kelib yuzma-yuz gaplasha olmaydigan odamlar. Gaplashsa qani o'tiraylikchi, kim sharafsiz, kim to'g'ri narsani gapiryapti. U chiqadi u. Endi man masalalar bo'yicha juda chuqur ma'lumotga ega emasman. O'zi o'sha birinchi siz bilan gaplashganim ham o'sha bahsda ikki o'rtani isloh qilish uchun kelgan edim man to'g'risi. Balki mayli ulardan ham xato o'tgan bo'lsa, man aytib sizlar nomlaridan uzr so'rayman. Kelishlar balki deb nima qilgan, sal bahs bo'lib ketdi. Bu yoqda mani ham tajribasizligim bo'ldi, keyin ikki o'rtada tushunmovchilik bo'lib ketdi shu narsa. Keyin mana bu voqea bo'lib ketdi. Manga endi alam qilgani populizm deyapsiz, bo'ldiki, man o'zim populizm xalqni emotsiyasi bilan o'ynashga qarshi odamman-da. Chiqib kelaman, doim aytib kelaman. Faoliyatimni boshlagan paytim istoriyalarimni, faoliyatimni maqsad nima deganda man aytganman. Man xalqni dardini hech qachon o'zim uchun nishon qilib olmaganman. Man xalqni dardini aytyapman deb nima qilmayman. Man ishonmasangiz turibdi, o'sha ko'rish mumkin mana kimlardir. Man xalqni dardini aytayotgan odamman deb iddaoyim yo'q. Man shunchaki odamlarni qaysidir ma'noda haq-huquqlarni talab qilishga, faollikka targ'ib qilish uchun kelganman. Man hech kimni hech kimga qarshi ham qo'ymoqchi emasman. Mani maqsadim shu. Oldin ham aytganman, hozir ham shu maqsadda turibman. Bir tarafdan sizda ham fikrlaringiz shunaqaligini bilaman. Ya'ni kim xalq bilan hokimiyat bir-biriga qarshi qo'ymasligi kerak, boshqa. Man bu tarafda siz bilan ham fikrman deb aytaman-da. Tushunarli, maqsad to'g'ri, g'oya to'g'ri. O'sha oxirgi biz o'rtamizda kelishmovchilikdagi hodisada maqsadingizga zid ish u. Amaldorni gapir, umumiy gapda bu. Umumiy gap. Ya'ni tanqid qil, hozirga o'xshab ya'ni tafsiloti bilan tushuntirmasdan turib, chiqib olib turib amaldorni gapir, bu propaganda bu. Bu qarshi qo'yish bu. Faqat bu yerda siz maqsadim bunaqa emas edi-yu desangiz, agar ish avj olib ketsa, sizni maqsadingiz so'ralmaydi. Lafzingiz so'raladi. Maqsadingiz go'zal edi. Xo'p, ajr olasiz, savob olasiz, bo'ldi, lekin noto'g'ri edi deyiladi. Men noto'g'rini noto'g'ri ekanligini aytyapman, xolos. O'sha uslubdagi o'sha joy. Noto'g'ri. Endi bu ham aytdimku, endi man ham sizni bu bahslaringizdan ko'rib o'zim uchun qaysidir ma'noda olganman mana shu narsani. Boya aytganimdek, kimdir Turkiyada deylik, qaysidir bitta salafiy O'zbekistonni diniy siyosatini tanqid qilyapti, siz aytyapsiz, bular mana o'zi turgan joydagi nimani gapirmaydi, o'zi demokratiya yashaydi deyapsiz. Lekin demokratiyani tanqid qiladi deyapsizda. Ya'niki siz ham ikki qarama qarshi bir vaziyatni o'rtaga tashlayapsiz. Man ham o'shandan ilhomlanib shunaqa Tushundim. argument qo'yganman bu yerga. Tushundim. U narigi qarshingizda turgan odamga kontr emasda u kritikasiga siz bu taklifni beryapsiz. U Turkiyada yurgan, Polshada yurganlar bizni tanqid qilyapti, tanqid, haqorat qilyapti. Sanlar demokratiyada yashayapsan, kofirsan, kufrga ketding deyapti. Man aytyapman o'sha gapiga: san qayerda yashayapsan? Ular manga gapir deyapti, man aytyapman, man gapiryapman, tanqid bilan haqorat farqiga boraman. A san gapir, chiqani chiqib deyapman. Bu muqobil bo'ladi, kontr argument bo'ladi, ya'ni u aytayotganiga. Lekin siznikida uni kontr argument yo'q, o'shaning uchun aytdim man, bu noto'g'ri. Man misol dedim, hozir 100% populizm haqida gapirayotgandim, shu misol kelib qoldi dedim, ko'ringlar, mana shu populizm dedim. Endi buni shaxsiyatga hech qanaqa daxlim yo'q, u yerda haqorat yo'q, u yerda populizm haqida gap ketyapti, bo'ldi. Shuni tushunmasin uchun gapiryapman, xolos. Menimcha, tushunarli bo'ldi. Sizni ham vaqtingizni oldik. Boshqa e'tirozlar yo'qmi? Yo'q, manda o'zi e'tiroz ham yo'q edi. Aytdimku, tushunmovchilik bo'lsa, shuni hal qilaylik, yuzma yuz gaplashaylik. Balki man haqimda sizga noto'g'ri ma'lumot kelib qolgandir. Endi mani oldindan ham sizga qanaqadir e'tirozim, adovatim bo'lib kelmagan. Va tushunmovchilikdan to'xta dedim. O'zi nima uchun biz tortishyapmiz dedim. Bizni ba'zi bir jabhada umumiy do'stlarimiz bor. Deylik, o'sha Muhammad Ali Eshonqulovlar yoki boshqalar bilan biz qaysidir ma'noda umumiy do'stmiz yoki qaysidir ma'noda o'sha Iltuz, qaysidir ma'noda yana qaysidir bir nashrlar bor. Man o'zimga o'n dushman deb bilaman o'shalarni. Tanqid qilib kelganman o'shalarni. Dushmanimiz ham bir, do'stimiz ham bir bo'lib turgan holatda bir birimiz bilan qanaqadir it mushuk bo'lishimiz ham bir o'rinli emas dedimda, ozgina fikr qildim, to'xta, kimdan xato, mayli, manda yoshlik qilib qaysidir nima deydi, tajribasizlik o'tgan, shuning uchun keldim. Endi boyagi masalangizga buni o'tirib yana ham bir o'ylab ko'raman, chunki haqiqatda endi man hali bu maydonda endi bir yil bo'lgan bo'lsa faoliyat boshlaganimga, omma ijtimoiy tarmoqlarda endi siz, masalan, bir 10-15 yillik tajribangiz bor kamida. Balki uslub jihatdan hali mani to'g'rilanadigan joylarim bordir. Aybini to'g'irlash, tan olish ham bir o'rinli. Shuning uchun fikrlaringizni o'tirib, man yana bir nima qilaman, tahlil qilib, haqiqatda. Endi man asosan aytdim, o'sha kontrargument qo'yishni sizni uslubingizdan kelib chiqib man shunaqa qilganman. Ya'ni kim siz aytgansiz, o'sha boyagi misolimda xuddi shunaqa yondashuv qilganman, balki uslubimda xatolik bo'lgandir. Uni endi o'tirib ozgina yana tahlil qilib, kelgusida agar xato bo'lsa, shuni takrorlamaslikka harakat qilaman. Ma'qul. Manda boshqa gap yo'q. Yo'q, shu fikrlar nima qilib, konkret bir gaplashib kelaylik. Sog' bo'ling. Dushmanlashib yurgandan foyda yo'q. Agar nima bo'lsa, xalq manfaati yo'lida kerak bo'lsa bir do'st bo'lib, yaxshilik yo'lida birlashib. Izohlarda o'sha menga hujum qilayotgan troll komandalar, ular mashina, ular odam emas. Siz bilan bo'lgan bu suhbatlarimiz va bo'lgan shu jarayonda sizni ham izohlaringizda aktiv ancha ular. Qayrash masalasida, shu masalani loyqalatish, shu populizmdan foydalanadi ular ham. Uchun shunaqa qilib yotibdi. Endi har kim o'zi mas'uliyatidagi ishni javobgar bo'ladi. Bu man javobgarlik deganim, man doim oxiratdagi javobgarlikni o'ylab yashayman. Shunaqa yashash kerak deb o'ylayman. Oxiratdagi og'ir mahkamadan ehtiyot bo'lgan odam dunyodagi mahkamalardan zotan ozod bo'ladi. Chunki u ichingizda o'tib turgan narsaga javobgarlik boru, shuni his qilgan odam tashqarisida unaqa jinoyat qilmaydi. O'shaning uchun u haqoratga o'xshagan, ya'ni saviyani tushirib yuboradigan uslublardan voz kechishimiz kerak. Endi kimdir sizni haqorat qilsa, u sizni haqqingiz. Alloh taolo Qur'onda "La yuhibbullohul jahra bis-su'i minal qawli illa man zulim" degan. Alloh taolo yomon so'zni yaxshi ko'rmaydi. Lekin zulmga uchraganga ruxsat deydi. Zulmga uchragan, haqoratga uchragan. O'shaning uchun o'sha masalalarda hozir sizni izohingizda ham to'xtamay meni tek qilib yotishibdi. Keyin o'sha trollinglar. Hammasini ro'yxatini ko'ring, hammasi yuzi yo'q odamlar. Trollinglar. O'zicha o'sha xohlagan narsani qilib yotibdi. Endi bu uslubda men ularga aytaman. Onasida muammo bor odamlar, zotida, naslida muammo bor odamlar, unaqa odamlar bor jamiyatda. Onasida nima ayb deb qo'yadi. Buni bilmayman onasida nima aybliginiyu, lekin bizda uslub o'laroq shu o'rgatilgan, bor bizni asarlarimizda. O'shaning uchun o'sha propagandadan ham ehtiyot bo'lasiz bundan buyog'ida. Bizni manzilimiz shu. Vaqtingiz bo'lsa, mehmonga keling, doim eshigimiz ochiq. Salomat bo'ling, rahmat sizga, salomat bo'ling, yaxshi joyda ko'rishaylik, sog' bo'ling. Tushunib. Nima deydi, har xil yaxshi yomon gaplar uchun uzr so'rayman. Balki ba'zi bir o'rinlarda yoshlikka nimaga borgandirman, shuning uchun mana musulmon.